Assalomu alaykum, Namangan Shinara obunachilarimiz. Namangan Shinara avtosalonimizda Shinara T30 qo'sh balonimiz yana sotuvda mavjud. Bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin. Kimda kim Shinara T30 qo'sh balonga qiziqayotgan bo'lsani, bemalol kelaverasizlar. Qo'sh balonimiz o'sha yangi chiqgani, mana orqasi 20 santimetr qo'shilgan kabinasi, o'tirganda salonni ichi keng, кожа сиденье, mana bu orqa qo'shilgan hisobiga mana сиденье стаканsi yotgan u tomonga. Bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin. Avtomobilimizda elektronika rul, 5 dyumlik скорость i, konditsioner, ABS tormoz, monitor bilan jihozlangan, oynali polni elektronika. Avtomobilimizni orqa tomon yuk ko'tarish hajmi 2,5 tonna bo'ladi. 3.15 ga 1.72 razmeri. Balonlarimiz qo'sh balon hisoblanadi. Ramalarimiz ham усиленный rama hisoblanadi. Kimda kim Shinara T30 qo'sh balonga qiziqqanlar bo'lsa, quyidagi telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Bemalol telefon qilishinglar mumkin. Qo'shimchasiga T30 yakka balonmi, T32 dubl kabinami, kelib avtomobillarimizni ko'rib xarid qilishinglar mumkin. Hamma avtomobillarimizdan sotuvda mavjud. Namangan Shinara avtosalon, tashrif buyuraverasizlar. Chiroyli qilib bonuslarni qilib xarid qilsanglar, chiqazib yuboramiz xursand qilib.